Sonraki malumatlar Termizdagi Surxon Arena tamiri ancha qizg'in davom etmoqda. Jamoa uchun baza qurilyapti ve ishlar ancha jadallik bilan olib borilmoqda. Bu haqida ma'lumotlar berib turilibdi. Juda zo'r stadion qurilyapti. Alisher Usmonov, Oleg Dachev nazoratchi, USPFL vakili komissar Qudrat Madraimov, Artyom Patapov va Zabihullo O'rinboyev har ikkala jamoada sardor. Uchrashuvdan oldin kichik qur'on o'tkazib olishdi. Bir qilgan varxonasi ham bizga namoyish etilmoqda. Ahror Rasullayev uchrashuvni jamoalarning maydonda joylashuviga e'tibor qaratsak, Surxon 3 markaziy himoyachi bilan boshlayapti. Asqarov, Sokol va Sulton Murodov. Shaydolov, Pirmuhammadov qanotlarda, Sherbotayev, Tursunov markazda. Metallurg Kasminin, Aloqulov, Sattorov himoya uchligi, Palich va Palich tayin zonasida, G'afurbekov, Ismoilov qanotlarda ligi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Sergey Arslonov, Surxon jamoasi bosh murabbiyi. Veska Stoshevich, Metallurg jamoasi bosh murabbiyi. Bu safar o'ynab yuborishdi va yaxshi imkoniyat, zarba! Himoyachilar va endi himoyachidan to'p qaytayapti. Bir amallab xavfni bartaraf etishdi. Futbol muxlislari vaziyatni takroran tomosha qilamiz. Sherbotayev markazga pas berayapti, keyin to'xtatmasdan yo'llangan zarba. Xavfli chiqdi. Sunov, Jumayev va fol. Ismoilov ketma-ket ikkita mana shunday qo'pollikni ishlatganligi uchun unga hakam darhol yaqindagina chiroyli gollardan biriga mualliflik qilgandi Ergash Ismoilov. Hozir esa raqibning oyog'iga zarba berib yubordi. Bu yoqqa ehtiyot bo'lib o'ynaydi. Boshqa bir kadrni ham, boshqa kamerani ham ko'rmoqchi, mana e'tibor qarating. Nahotki qizil, juda erta qizil. Yana bir marta ko'radimi? Yo'q. Akobir Xo'ja Shukrullayev vaziyatni takroran ko'rdi va Ergash Ismoilovni yoniga chaqirmoqda. 12-chi daqiqa, sariq kartochka bekor qilinyapti va Ismoilov to'g'ridan-to'g'ri maydondan chetlatilmoqda. Birgina nojo'ya tashlangan qadam deb baholanadi mana shu chetlatish. Ikkala tomonda ham qaysidir ma'noda asos bor. Hozir uzoqdan yo'llangan zarba. Metadi Surxondan Muhammad Ali Aliqulovga nisbatan sariq. Kamron Saidazimovga. Yomon tashlanish, ha? Havoda mana shu kurash, mana shu to'qnashuv bo'layapti. Qizil kartochka bo'lishi mumkin. Nima uchun? Chunki butsaning tak qismi bilan raqibning yuziga yetib borayapti Kamron. Atayin emas. Bu ham inobatga olinadi. To'pga o'ynalgan edi. To'p qaytarildi dastlab oyoq bilan. Buni ham inobatga olsa kerak. Varni qarori bilan sariq kartochka bekor qilinmoqda. Kamron Saidazimovga va Kamron maydondan chetlatilayapti. Hujumda salomatlik tilaymiz. Ularning faoliyati qisqa bo'ladi. Hozir esa Surxon vakillari hujumga o'tishdi. Aluqulov sal qolsa avtogol muallif. Uchrashuvni endi tomosha qilayotganlar uchun ma'lumot sifatida aytib o'taman. Bahsda hozircha mana Aluqulovning kutilmagan to'pga teginishi va Labanov hushyor ekan. Kasminin xatoga yo'l qo'ydi va hozir Surxonda yaxshi imkoniyat. Silvanus zarba! Brunol! Numeli hozir Metallurg darvozasiga to'p kiritmoqda. Termiz klubini hisobda oldinga olib chiqdi. Bugun uchrashuvda ikkinchi mana shunday xato Silvanusni o'tkazib yuborgan edi o'yin avvalida. Va e'tibor qarating, Boburbek Asqarov markaziy himoyachi, markaziy hujumda
zor pas berdi. Zor oynab berdi. Açık hududdagi jamoadoshiga topni yetkazyapti. Aleksandr Labanov topga tashlandi lekin qaytara olmadi. Silvanusning zarba berish maqbul. Shaydulov, Behruz chiroyli tarzda o'tib ketayotgan edi. Sattorov topni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Shaydulov yiqildi-yu, lekin bu endi penaltiga tortmasa kerak. Yana bilmadim. Yon chiziqdan mezbonlar topni tashlab berishmoqda. Kerim uzoqlashtiradi. Abrorbek Toshqoziyev yetib bordi. Uning pasi ichkariga o'tmadi. Kerim Palich yana jarima maydoniga qaramasdan top uzatilgan edi. Silvanus hozir topni egallab oldinga o'tmoqda. Yaxshi pas. Asilbek Jumayev topga yetib bora olmadi. Silvanus topni qabul qildi. Zarba. Karimov hozir noaniq pas berdi. Metallurgda esa vaziyat xavfli ko'rinish olmoqda. Qo'pollik. Behruz Shaydulov. Raqibning oyog'iga zarba berib yubordi va bunki vaqt kam qolyapti. Metallurg hujumlarini ko'paytirmoqda. Marko Obradovich uzoqdan yo'llangan zarba xavfli chiqdi. Artyom Potapov vaziyatni takroran tomosha qilamiz. Surxon himoyachilari imkoniyat berishdi. To'pni saqlab turibdi. Tanasi bilan yaxshi hududni nazorat qildi va qanotga pas bermoqda Abrorbek Toshqoziyev. Abrorbek raqib uni kutib oldi. Uzoqdan yo'llangan zarba xavfli chiqdi. Bum! Va darvozabondan yaxshi harakat. Darhol qaytarib olganligini. Ofurbekov, Marko, zarba. O'yindan tashqari holat bor ekan. Marko da bilmadim-u, lekin Zabihullo O'rinboyevda ofsayd bor ekan. Xo'p, Jahongir Aleksandr Labanov jamoadoshlariga ko'rsatmalar bermoqda. Odatdagidek standartni Dostonbek Tursunov amalga oshiradi. Jonli devorda bir nafar futbolchi hakam ruxsat berdi. Tursunov zarba noaniq ketyapti. Silvanus ikki raqib qurshovida to'pni saqlab turibdi. Yo'q, uning pasi noaniq bo'lmoqda. 15 daga yetkazib 7-chi o'ringa hattoki 6-chi pog'onaga ham ko'tarilish mumkin, qarab ko'rish kerak. Bunyodkor bilan ochkolari tenglashadi.